Koshki Pur tumani Xadrak shahridaman. Urganch davlat universiteti tarix fakulteti geografiya yo'nalishi 2-kurs talabasiman. O'zi IT-ga qiziqishim bor deb ijtimoiy tarmoqlardan e'lonlar ko'rib qoldim. Kelajak mutaxassislar ko'rik-tanlov o'tkazib degan shunavanim ariza yozib ro'yxatda turadim. Chamasi bir oylarda men bilan bog'lanishdi. Shuni ancha adashtilardi deb o'yladim. Keyin yo'q axir telefondan berim tasadim. Biz bir hayajon bo'ldi. IT bo'yicha grant yutib oldik deganda. Keyin vaqt o'tgandan keyin bizdan shu taklifatlar keldik, uchrashdik, suhbat aytdik, yo'nalishlarni tushuntirdilar, mutaxassislar bilan tanishdik. Kim 1 oktyabrda o'qishni boshladi. Hozirda o'zlarimiz ustimizda ishlab, sayt yaratib, siz ustimizda ishlayapmiz. Kelajakda bir yaxshi dasturchi bo'lajakman. Xudo xolasa, biror bir insonni ko'ngilini qoldirish. Bilmasdan xato aytib qolsa, tushuntirish o'rnini yoki tushuntirmindirib so'ylasa. Hozircha shu narsa o'ylanib turibman. O'zimiz tumanda, ya'ni Qo'shko'pir tumanida shu data o'xshagan o'quv markazi ochib, shu bolalarni bepul, hech bo'lmasa 3 oy bepul IT bo'yicha tayyorlov kurslarini ochib berish. Yaxshi narsa o'rgandim. Masalan, domen, sotib olish, hosting, internet, sayt yaratish. Agar sayti mukammal darajada bo'lsa, chet elda keladi, hamkorlikda ishlash. Men taklifimdan sababini kengaytirgan yaxshiroq deb o'yladim. Açım desa IT'ye bo'lgan qiziqish astun yuqori bo'ldi.